Uzatma. Nima bo'ldi? Yo'q, to'p qoldi. Shu sababli ham hakam e'tibor qaratgani yo'q bu vaziyatga. Eldor to'p bilan o'tdi, yaxshi o'tdi, chiroyli o'tdi. Tezroq uzatma amalga oshirdi. Aniq uzatma, tezroq zarba berish kerak va hisob 1-1. Matya Destro. Aynan Eldorning faolligi sabab bu hujum gol bilan yakunlandi. 5-chi golda Destroning, lekin 90% ish Eldorning sharofati bilan o'z maqsadiga erishdi. Anchagina masofani bosib o'tdi Eldor. Leyvani osonlikda, osonlikcha tog'da qoldirdi va Destro ham zarbada adashmadi. Zo'r, barchasi zo'r. Xo'sh, endi Davide Ballardini mana shunday faol, mana shunday foydali o'yin ko'rsatayotgan Eldorni keyingi o'yinda ham asosiy tarkibda maydonga tushirish kerak menimcha.